Kransomuzga yarashib bo'ladi. Kransomuzning farqi bor ekan. Men sezdim o'sha narsani. Kransomuzdan bo'lsinda farqi bor ekan. Sizning o'zingizda qanaqa o'zgarish bo'ldi? Men o'zimda o'zgarishdi. Mana shu ektani birinchi ichganda 0.5 dan boshladim. Bir haftacha 0.5 da ichdim. Keyin 1 gramdan ichdim. 1 gramdan ichdim. Keyin 1.5 gramga o'tdim. 1.5ga o'tdim. Уже өзімді сезіпті өзгәріш, қансырашлар еуіп, уже 2 грамға өткенден кен, іч келішлерім жүді қам көпайды. Көпайды да, өзім азышкен, қарға қарнам, асылген қарнам, ічімге өзі тартылы епті, да? Өзім тартсам, тартылмайдырым қарнам. Тартсам, қарнам ічімге тартылы епті. Давлинен бүгін өлчеп көрдім. 130-90. Бірінші ічіп үргенімді, камрақ ічіп үргенімді, бір түшті де 130-80 болды. Кейін sal ko'paytirganda ekan 1.5 qilganda ekan davlinam ko'tardi. Undan keyin yana 2 gram qilganda ekan davlinam shunaqa ko'tardi. Tushmayapti qarasa. 160 ga 120 bo'ldi davlinam. Shu darajada yurakdagi 120 bo'ldi-ku tushmayapti. 3 kun magniziy olsam ham tushmayapti. Mana 2 kundan beri 2 gramdan sal oshiruvdim. Uje 130 ga 90 ga tushdim. 130 ga 90 bo'ldi hozir davlinamda. O'zim o'lchadim uyda. 130 ga 90 bo'ldi. O'zingizni his qilishingiz qanaqa? Yo'q. O'zimda xansirashlarim yo'q oldingidek. Mana xonatoni o'zim farishman. 7-8 ta xona tozalaymiz. Zal zinalar tozalaymiz. Oldingidek zinaga chiqishlarimga qiynalmayman. Oyog'imni uyda ko'proq uzatib o'tirardim bir oyoqni. Hozir buklasam ham ko'proq buklab o'tirayapman oyog'imni. O'tirayapman-da oldingidek uzatib ko'proq o'tiraman. Buklashga ham harakat qilsam unaqa ko'p og'riqni sezmayapman. Oldin buklab o'tirsam, og'riq sezgandan shu zahot oyoqni uzataman. Qon aylanishi yaxshi bo'ldi. Ha, azir qandaydir qon aylanishim yaxshi bo'ldimi? O'zimda shu narsalarni sezdim-da. Masalan, xo'jayinim ham ichdi, Smart Lux'dan ichdi mana. Ko'p pul ichdi boyaga xo'jayin. Xo'jayinim mana shundan ichdi. Bittasini tugatdi-da, ikkinchisiga o'tdi. Qaynamam oradan mana qaynamam ichdi-yu, to'yga ketib qolda, ichmanida qolib ketdi. Lekin xo'jayinimda o'zgarish bo'ldi, men sezyapman-da. Oldin xo'jayinim ichar, mana 5 yildan beri aroq ichimlik ichmay qo'ygan. Namozga o'tgan 5 vaqt namozga. Mana shuni ichganda bir 4 kun, 5 kun pashdi, aroq hidi shunaqa gupillab sasidi ustida. Aytdim, birontani uyidan dedim, aroq ichgan bolalar bilan o'tirib keldingizmi deb so'radim. Yo'q dedi. Aytdim shunaqa dedim aroqni hidi chiqyapti sizdan dedim. Aytdim shunaqa gupillab chiqyapti qachon yo'q bo'lar ekan yuving dedim. Yuvinsam yuvinib keldim dedi. Yuvinsa ham ana shunaqa hid chiqdi-da. 4 kungacha shu narsa bo'ldi. 4 kundan keyin o'zi aroqni hidi yo'q bo'ldi. Hozir aytgan xo'jayin ich kelishim dedi. Kechasi ham 2 marta o'tyapman, kunduzgini ham 3-4 marta o'tyapman. Oldin bir haftada bir marta organizm tozalanadi. Bir marta o'rtardi. Ya 2 kunda bir marta o'rtardi. Shlaklar tozalanadi. O'sha xo'jayinim ham tozalanadi. Mana bu qizchamga mana bundan berdim. Ancha kun beruvdim, qorinchasi og'rib, ayaga yo'qolib olyapti. Eshikka chiqish ko'payib qoldi. Keyin qo'rqqanda men to'xtatibman buni. Gijjani haydavosi. Keyin boya Dilorom opcha aytdi, "To'xtatmang, kamroqdan bering" dedi. O'sha keyin yana berishni boshladim. O'sha yana bir kunda ekmaqni ashlab ichi yana kelishni boshlayapti-da. Mana shu oddiy 4 yoshli qizcham. Qanday ichi qotib qoldi-da? Ichi qotib qoldi. Men o'sha sezgan, mana shu bolachadan ham sezdim, o'zimdan ham sezdim o'sha narsani. O'shalar olga qilamiz, to'g'ri qizcha. Har ikki oyda Toshkentga boramiz. Kechagina Toshkentga olib bordim. Boshini 100 mingga apparat qo'yib tekshirdi. Tekshiruvda oldinga nisbatan 2-3 marta oldinga tushganmiz. Har martdan beri olib boraman har ikki oyda. U juda ham katta o'zgarish bor dedi boshimda. Nimasi bo'ldi? U qandaydir tramva olgan boshdan shunaqa tasvir berdi. Hozir juda katta, qandaydir boshim yabli yiqilganda ham. Hozir yaxshi. Shuni aytasan hozir mana shu qizcha. Anova apparatga tushursam juda katta o'zgarish bor. Bola nima qilasiz? Juda katta o'zgarish bor bola dedi. Yaxshi tomon. O'sha yaxshi tomonga o'zgaryapti deyapti. O'sha narsa mana ancha kun berdi mana shu qizchamga ham. Sizmizdimi? Qatanda tursin aytaman. Adis. A xo'jayinimda ham o'zgarish bo'ldi, o'zimda ham o'zgarish bo'ldi. Suvni qancha ko'p ichsa shuncha yaxshi o'zgarish. Qon suvda o'zimizda krandan chiqqan suv bilan mana bu suvda juda katta farqi bor ekan. O'zimizda suvni ta'mi boshqacha bo'lib qoladi ichimi. Keyin xo'jayinim 5 litr suv olib keluvdi. Ana shu 5 litrni suvga qilib ichdim, juda katta o'zgarish bo'ldi. Suvda ham farqi bor ekan-da. Suvda ham qandaydir farqi bor ekan. O'zim ham xom suv ichib yurdim. Tomog'imda mana shunday yumaloq tomog'imda ichida shunday yumaloq eshik narsa bor edi.
Abetten ki oca nafasım gıyınlap, nafasım sıkıp keçkurum bana nafasım sıkıp uykum yakışmasın. Ana şu yumalık narsanı kandaydır kiçirayıp, kandaydır yengil tarttım. Ana şu gıyınlamaya bağlı, katta kızcamaydı artık. Tokansıp tokuyan kızcam var. Ayam önce gıyınlıysız dedi. Abetten ki oca hansıra gıyınlaştı başa. Oca narsam yine yok oldu. Oca, menge oca şuna kadar tasır kıldı, oca yok oldu oca narsam. Babda, ben alakası, sorun kadına, Kum suyu da leken içi yüre var. Leken özümüzde kranda su var, manavı kranda su, manavı su da farkı var. Cüle katı farkı.